Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi darsimiz amaliy dars. Darsimiz mavzusi WordPressda veb-sayt tarkibi bilan ishlash. Demak, veb-sayt tarkibi bilan ishlash jarayonini amaliyotda ko'rib o'tamiz va sizlarga beriladigan topshiriqlarni, demak, bajarishimiz lozim bo'ladi bugungi darsimizda. Demak, darsimizni boshlaymiz. Darsimizni boshlashdan oldin bizga qo'yilgan topshiriqlar bilan tanishib olamiz. Ya'ni aynan bizga berilgan mana shu topshiriqlar yordamida siz WordPress platformasida yaratgan veb saytingizning tarkibi bilan ishlashingiz kerak bo'ladi. Birinchi topshirig'imiz: saytning maqsadi, vazifalari, sahifa nomi hamda sahifada taqdim etish lozim bo'lgan kontent turlarini shakllantiring. Demak, biz o'tgan darsda o'tgan edik, aynan veb sayt tarkibini qanday shakllantirish kerakligini. O'sha darsni bir yodga olamiz va birinchi topshiriqni bajarishimiz lozim bo'ladi. Keyingi topshirig'imiz: sayt uchun sahifalar kiriting. Sayt sahifalarini kiritishni o'tgan darsimizda agar eslaydigan bo'lsak, pages tugmasi yordamida biriktirilgan sahifalar yordamida add new pages yordamida, demak, yangi sahifa qo'shar edik. O'shani yodga olib, demak, sahifalarni qo'shishimiz talab etiladi. Agar yodingizdan chiqqan bo'lsa, kitobimizga qarab olamiz. Bundan oldingi mavzuyimizda aynan mana shu jarayonlar ketma-ketligi tushuntirilgan edi. Keyingi topshirig'imiz: sayt sahifalarini turli kontentlar bilan to'ldiring. Ya'ni sayt sahifalarga turli ma'lumotlar joylashtirasiz. Audio ma'lumot, video ma'lumot, matnli ma'lumot yoki bo'lmasa tasvirlarni ham joylashtirishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi topshirig'imiz: sayt uchun menyular yarating, ularni tuzilishini shakllantiring, sayt mavzusidan kelib chiqqan holda sahifalar yarating va ularga nom bering. Demak, bu topshirig'imizda siz o'zingizning saytingiz uchun yangi sahifalar qo'shasiz va o'sha qo'shilgan sahifalarga nom berasiz, ularni tahrirlashingiz lozim bo'lar ekan. Va oxirgi topshirig'imiz bu menyularning veb-saytdagi joylashuvini belgilang. Demak, menyularni tahrirlashni ham o'tgan edik o'tgan darsimizda, uni ham siz bilasiz. Aynan o'sha siz o'rgangan bilimlar asosida o'zingizning veb-saytingizning menyularini tahrirlashingiz talab etiladi oxirgi topshirig'imizda. Endi aziz o'quvchilar, video yo'riqnomamiz bor. O'sha yo'riqnoma asosida bugungi amaliy darsimizni qanday bajarishimiz ketma-ketligi bilan tanishib olamiz. Demak, veb brauzerimizga kiramiz. Veb brauzerdan o'zimiz yaratgan veb saytga o'tamiz. Masalan, bizda myblog.uz deb nomlangan veb sayt yaratgan edik. WordPress platformasida aynan o'sha saytga o'tdik. Mana saytga o'tganimizdan so'ng saytda sahifalarni tahrirlash jarayoni bor edi. Yuqorida aytib o'tdik. Pages tugmasi yordamida sahifalarga o'tamiz. Sahifalar ro'yxati paydo bo'ldi yonimizda. O'sha ro'yxatni tanlagan holatda fotolar bo'limiga o'tdik. Ya'ni fotolar nomli veb sahifamizga o'tgan edik. Mana endi sahifamiz tahrirlayapmiz. Matn yozib oldik. Endi bu sahifaga rasm qo'yish jarayonini ko'rib o'tamiz mana. Demak, yuqorida aytib o'tgan plus tugmachamizni bir marta bosamiz va turli xil bloklarni qo'yish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Mana Kollegi blogini tanladik. Bu blok yordamida siz veb sahifangizga rasmlar yuklashingiz mumkin bo'ladi. Demak, har bir mana blokka alohida rasmni kompyuterimiz xotirasidan yoki telefonimiz xotirasidan yuklash imkoniyatiga egamiz. Mana birinchi blokka, ya'ni birinchi rasm joyiga rasmni yukladik. Hozir rasm yuklanadi. Mana rasmimiz yuklandi. Endi ikkinchisiga yuklash jarayonini ko'ramiz. Bu hammasi kompyuterim xotirasidan olinayotgan rasmlar. Ya'ni bularni yuklaganimizdan so'ng bular WordPress platformasining ma'lumotlar bazasi qismiga saqlanadi. Va bu har doim bizning veb saytimizda ko'rinadigan holatga keladi. Mana ikkinchi rasmimizni ham qo'yib oldik va endi uchinchi rasmni qo'yishga o'tamiz. Mana uchinchi rasmga ham, uchinchi rasm joyiga ham aynan tasvir yukladik. To'rtinchi qismga o'tamiz. To'rtinchi qismni ham xuddi shu tartibda yuklash jarayonini ko'rib o'tamiz. Demak, mana rasm yuklash WordPress platformasida veb saytga rasm yuklash juda ham oson ekan. Mana shu ko'rinishda, demak, eng oxirgi blok qismimizga, mana bu qismimizga, demak, rasm yuklash jarayonini ko'rib o'tayapmiz. Ixtiyor bir rasm tanlanadi. O'sha tanlangan rasmni keyin открыть tugmasi yordamida o'sha qismga yuklab olish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Mana yuklab olindi, demak, fotolar bo'limiga, fotolar nomi ostidagi veb sahifamizga rasmlarni yuklashni ko'rib o'tdik. Endi agar xohlasak, pastki qismiga biror bir matnli ma'lumotlarni qo'shishimiz mumkin. Agar qo'shmaydigan bo'lsak, mana shu jarayonda qo'shish imkoniyatiga egamiz. Agar siz uni xohlamasangiz, mana shu holatda qolishini xohlasangiz, keyingi veb sahifalarimizni tahrirlashga o'tishingiz ham mumkin. Keyingi veb sahifalarni tahrirlashga o'tish uchun mana bu tugmamizni bir marta bosishimiz kerak. Mana ya'ni WordPress platformasining logotipi berilgan tugmani bir marta bosamiz va mana bu oynaga ega bo'lamiz. Bu oynada mana turli xil sahifalarimiz ro'yxati yana paydo bo'ldi. Ulardan keyingisini blog nomli veb sahifamizni tanladik. Endi blog nomli veb sahifamizni ham tahrirlash jarayonini ko'rib o'tamiz. Bu sahifamizni mana
Rusça yedi berilgan ma'lumot. O'shani biz o'zbekchaga o'kirib qo'ydik va pastga matnlar hech qanday ma'lumotimiz yo'q. O'sha joyga endi o'zimiz yangitdan ma'lumot kirgizamiz. Misol tariqasida yurtimizning bayrog'i hisoblangan, milliy iftixorimiz hisoblangan, demak bayrog'imiz qabul qilingan kunni yozib, pastga bayrog'imiz rasmini qo'yib qo'yishimiz ham mumkin. Aynan mana shu amalni hozirgi blog nomli veb sahifamizda bajarib ko'ramiz. Demak, mana pastga yozyapmiz. 18-noyabr O'zbekiston Respublikasi bayrog'i qabul qilingan kun. Demak, matnli ma'lumotni veb sahifamizga joylashtirdik. Endi bayrog'imizni rasmini, ya'ni rasmli ma'lumotni veb sahifamizning pastki qismiga joylashtiramiz. Buning uchun yana xuddi mana shu plus tugmasini bir marta bosamiz. Bu yerda mana ikki xil rasm yuklash tugmachasini tanladik va mana bu yerga rasm yuklash uchun zagruzka tugmasini bir marta bosdik va kompyuterimiz xotirasidan rasmni tanlab открыть tugmasini bosdik. Shu ketma-ketlikda birinchi rasmimiz yuklanib qo'yilmoqda mana. Hozir ko'ramiz yuklanish jarayonini. Demak, mana birinchi rasmimiz yuklandi. Endi ikkinchi qismiga ham xuddi shu rasmni yuklaymiz. Mana bu rasmni yuklaymiz ikkinchi qismiga. Bo'ldi, endi biroz kutamiz. Hozir rasmni bizga ko'rsatib beradi. Mana ko'rib turibsiz, yuqorida ko'rganingiz kabi, demak, rasmlar yuklanar ekan. Endi mana rasmni yuklab oldik. Rasmni pastki qismiga biz matnli ma'lumotlarni joylashtirishimiz kerak bo'ladi. Oddiy so'z, masalan, bayrog'imiz, iftixorimiz degan kichik bir jumlani ham yozib qo'yishingiz mumkin yoki bo'lmasa agar o'zingizda fikr bo'lsa yoki ma'lumotlar bo'lsa, ko'proq atroflicha tanishtirish mumkin bo'lgan bayrog'imiz haqida ma'lumotlarni ham siz albatta bu yerga joylashtirib qo'yishingiz mumkin. Xo'p, pastki qismiga qaraydigan bo'lsak, pastki qismda blog veb sahifamiz nomi blog bo'lgandan so'ng sizning blogingiz bo'ladi. Aynan shu blogda turli xil ma'lumotlarni siz joylashtirib borasiz. Pastga qaraydigan bo'lsak, mana WordPress tomonidan standart berilgan ma'lumot bor. Endi buni o'zgartirish jarayonini ko'rib o'tamiz. Buning uchun pastda redaktirovat, ya'ni tahrirlash tugmachasi bor edi, o'shani bir marta bosdik va aynan boyagi ma'lumotni bergan alohida veb sahifaga o'tamiz. Ya'ni veb sahifamizda joylashtirilgan bitta ma'lumotning o'zini tahrirlash jarayoni bilan tanishib chiqamiz. Mana, demak, standart berilgan ma'lumot, ruscha berilgan misol tariqasida berilgan ma'lumot. Endi buni o'zbekchasiga tarjima qilib yoki o'zimizning yangi ma'lumotimizni bunga qo'shish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Misol tariqasida mana kompyuterimizning oynasidan ixtiyoriy bir matnli ma'lumotimiz bo'lishi mumkin. Mana qiziqishlarim degan ma'lumot ekan. O'sha ma'lumotni blog qismiga joylashtirishni ko'ramiz. Buning uchun copyright qildik boya nomini, qiziqishlarim so'zini. Endi mana Ctrl V ni bosib qo'yib oldik va qolgan qismini ham xuddi shu ketma-ketlikda birinchi nusxasini olamiz va blog qismida qolgan qismni belgilab Ctrl V tugmasini, ya'ni qo'yish tugmachasini bosishimiz kerak bo'ladi. Mana demak, ruscha ma'lumot o'rniga o'zbekcha ma'lumotlarni qo'ydik. Shu tariqasida aziz o'quvchilar, veb saytimiz tarkibini shakllantirib boramiz. Undagi, demak, standart berilgan ma'lumotlarni tahrirlash orqali o'zimizning yangi ma'lumotlarimizni qo'yish imkoniyatiga ega bo'lar ekamiz. Mana agar xohlasak rasm ham qo'yib qo'yishimiz mumkin. Pastki qismdan endi rasm qo'yishimiz uchun nima uchun biz rasm qo'yamiz veb saytiga yoki veb sahifaga? Bizni veb saytimizda foydalanayotgan foydalanuvchilar uchun axborotlar qiziqarli, ko'rinimliroq bo'lish uchun ham aynan rasmlar qo'yishimiz talab etiladi. Pastki qismiga mana birorta bir rasm yuklash jarayonini ko'rib o'tyapmiz. Boyagidek kompyuterimiz xotirasidan u rasmni yuklab olamiz. Mana rasmimiz tanlandi va u rasm yuklandi. Demak, qiziqishlarim nomli post qo'ygan edik, o'sha post pastki qismiga o'zimiz ixtiyoriy bir rasmni yuklab qo'ydik. Mana shu tartibda endi keyingi sahifaga o'tamiz. Mana stranitsa tugmasi yordamida sahifalar ro'yxati chiqdi. Foto, blog sahifalarini shakllantirdik. Endi kontakt sahifamizga o'tamiz, ya'ni keyingi sahifamizga o'tamiz. Bu sahifamizni ham yuqoridagi kabi tahrirlaymiz, ya'ni undagi ruscha berilgan ma'lumotlarni o'zbekchaga aylantirib qo'yishimiz yoki o'zimiz yangi ma'lumotlarni o'sha ma'lumotlar o'rniga qo'yish imkoniyatiga egamiz. Mana ko'rib turibmiz, aslida mana shu jarayon hozir mana hamma tasavvur qilyapti. Oddiy, demak, o'zgartirib chiqyapmiz ma'lumotlar. Lekin aslida buni orqasida juda ham ko'p kodlar o'zgarmoqda. Bu kodlarni WordPress platformasi o'z avtomatik ravishda o'zgartirib beradi. Ya'ni siz faqat tashqi ko'rinishini tahrirlaysiz, obyektlar qo'yasiz, ularning kod qismini esa veb-saytda bilamiz, asosan kodlar bilan ishlanadi. Kod qismini esa aynan WordPress platformasining o'zi tahrirlaydi va ma'lumotlar bazasiga joylashtiriladi. Mana shu narsa WordPress platformasining eng ustun tomonlaridan biri hisoblanadi. Demak, sahifamizni tahrirlashni davom etamiz. Mana quyidagilar orqali biz bilan bog'lanishingiz mumkin degan ma'lumotni yozib, pastga telefon raqamlarimiz yoki bo'lmasa uy manzillarimizni, elektron pochtamizni yozib qo'yishingiz mumkin. Umuman olganda biz bilan aloqa qilish imkoniyatini beruvchi har qanday ma'lumotni aynan aloqalar deb nomlangan veb sahifamizga
joylashtirishimiz, qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu tartibda demak tahrirlashlarni olib boramiz. Umuman olganda mana ko'rib turibmiz aziz o'quvchilar, WordPress platformasida veb-sayt yaratishimiz, uni tahrirlashimiz hech qanday qiyinchilik tug'dirmas ekan, hammasi juda oddiy va tushunarli jarayon ekan. Mana hozir past ko'rib turayotgan bo'lsak, mana shu qismiga demak uy manzillarimizni yozib qo'yiladi. Mana ikkita adres berilyapti standart shablonda. Siz xohlasangiz faqatgina bitta adresingizni kiritishingiz mumkin. Pastda gord berilgan, ya'ni shahar, undan pastda indeks. Indeks bu nima? Indeks ya'ni siz yashayotgan hudud uchun pochta tomonidan berilgan raqam. Aynan bu raqamni ham kiritib qo'yishingiz foydalanuvchilar tomonidan sizga yuborilayotgan pochtalarning to'g'ri yetib borishiga sababchi bo'ladi. Xo'p, mana ixtiyoriy demak indeksni qo'yib qo'ydik, pastga davlat nomini yozib qo'ydik. Demak, mana shahar Toshkent, uy manzilimizni yozdik va mana bu qismlarga demak biz pochta manzillarimizni ham yozib qo'yishimiz mumkin. Ya'ni elektron pochta manzilimizni yozib qo'yamiz. Mana myblog.gmail.com manzilini, elektron pochta manzilini yozdik. Siz o'zingizning demak pochta manzilingizni ham yozib qo'yishingiz mumkin. Pastki qismiga esa bevosita telefon raqamimizni ham yozib qo'yishimiz kerak, chunki bu o'zi yuqorida aytib o'tdik, aloqa veb sahifasi hisoblanadi. Va sahifamizning qolgan qismlarini ham aziz o'quvchilar xuddi shu tartibda tahrirlaymiz. Ya'ni mana bu pastda ko'rib turgan qismimiz ijtimoiy tarmoqlarga havola. Sizni masalan Facebookda, Twitterda yoki bo'lmasa YouTubeda, Telegramda turli xil profillaringiz bo'lishi mumkin. O'sha profilga to'g'ridan-to'g'ri havolalarni aynan mana shu sahifada berib o'tishingiz mumkin bo'ladi. Va agar bu qismga qaraydigan bo'lsak, bu qismida bevosita siz haqingizda qisqacha ma'lumot beriladi. Ismingiz, familiyangiz, sizning kasbingiz yoki bo'lmasa o'zingizning qiziqishlaringiz haqida ham bir qancha ma'lumotlarni aynan mana bu o'ng qismga joylab qo'yish imkoniyatiga egasiz. Mana hozir demak ijtimoiy tarmoqlardagi Instagramdagi profilimizni yozib qo'yishimiz mumkin. Mana buning uchun tugmachani bir marta bosishimiz kerak. Pastda sizga havola uchun yangi to'rtburchak blok paydo bo'ladi. O'sha blokka siz profilingiz uchun havola berib qo'yasiz. Demak, mana shu tartibda amalga oshirilaveradi. Qolgan ijtimoiy tarmoqlarga ham havolalar. Aziz o'quvchilar, mana tanishib oldik. Bugungi amaliy darsimizda bajarishimiz kerak bo'lgan topshiriqlarni qanday bajarishimiz kerakligini. Demak, siz ham hozir ko'rib o'tgan ketma-ketlikda amaliy darsimiz topshiriqlarini bajarishingiz talab etiladi. Ya'ni yuqorida aytib o'tgan 5 ta topshiriqimizni bajarishingiz kerak va shu asosida demak siz aynan WordPress platformasidan foydalanish ko'nikmasiga, malakasiga yanada yaxshiroq ega bo'lasiz. Va keyingi safarlarda bu ishlarni bemalol o'zingiz ham mustaqil ravishda qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bu juda ham yaxshi demak natija hisoblanadi. Darsimiz topshirig'i esa yuqorida aytib o'tgan 5 ta topshiriq. Aynan o'sha topshiriq asosida siz uyga vazifa, ya'ni mustaqil bajarish uchun berilgan topshiriqlar deb qabul qilib, amaliy ravishda o'sha ishlarni o'zingiz mobil telefoningiz yordamida yoki bo'lmasa kompyuter yordamida bajarishingiz talab etiladi. Aziz o'quvchilar, shu bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darsda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.